Avval xabar berganimizdek, teaser savdo belgisi mega aksiya tashkil qilgan. Unda qimmatbaho 10 ga yaqin sovg'alarni yutib olish mumkin. Bu aksiya 2018-yilning 10-sentyabrdan 2019-yilning 31-mayiga qadar o'tkaziladi. Samarqand Darvoza ko'ngilochar savdo markazida navbatdagi g'oliblarga sovg'alarni topshirish marosimi o'tkazildi. Sovrinlar ichida eng asosiylari ham, ya'ni Madriddagi Chempionlar Ligasi finaliga yo'llanmalar va eng qimmatbaho sovg'a Spark rusumli avtomobillari ham bor. Alkogolsiz salqin ichimliklar tarkibiga kiradigan teaser brendi butun jahonda ommaviylashib borayotgan mahsulotlardan biri. Ichimlikda energetik qo'shimchalar yo'q. Shuning uchun uni katta-yu kichik iste'mol qilishi mumkin. Uzoq kutilgan sovg'alarni o'z egalariga topshirish marosimida ko'plab tomoshalar ham tashkil qilindi. Jumladan mini tanlovlarda ham faol ishtirok etgan insonlarga esdalik sovg'alari topshirildi. Estrada yulduzlari ishtirokidagi musiqiy shou dasturi esa yurtimizning turli hududlaridan tashrif buyurgan mehmonlarga bayramona kayfiyat ulashdi. Tizerga yap yo, hammaga omad tilaymiz, hammaga mashina nasib qilsin. Aksiyada ishtirok etish uchun maxsus qopqoqli teaser salqin ichimligini sotib olib, qopqoq ostida yozilgan sovg'ani topish lozim. Shu tarzda asosiy sovrinlarni qo'lga kiritish uchun 32 ta qopqoqni yig'ish kerak. Biz teaser ichimligini yaxshi ko'ramiz, sevib ichamiz. İçkendik, telefon yutuğu çıktı. Teaser işte, bana yokadı. Yokadığın tarafı soğuğu bitti de çıkadı. Tekamen diyeyim, 30 bitti bugün. Sparki hareket kılıyordum. Telefonlardan tashqari shu kuni televizorlar ham topshirildi. Televizor olish niyatimiz bor edi. Teaser ichib yutib oldik. Teaser ichimlikni ichinglar, juda ajoyib ekan. 3000 so'mga televizor chiqdi YouTube. Juda ajoyib, mazasi ham zo'r. Bitta oldim, olib ichdim. İçiden notebook yutuq egasi bo'ldim. Teaser ichdim, yutdim. Sizlarga omad kulsin. Men teaser ichdim, uni bitta qopqog'idan televizor yutib oldik. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Itga hamma orzu qiladigan butun dunyo futbol muxlislari orzu qiladigan narsani siz bepul shunchaki ichimlikni iste'mol qilib qo'lga kiritishingiz mumkin. To'g'ri, endi o'rni kim deganda tanlash huquqi bo'ladi. Ijodaga shunchalikcha maslahatlash olishga vaqt berishimiz. Demak, bular o'ylab ko'ramiz deyshtu. 1 2 3 4 5 6 7 chiqdi. Kun yakunida esa asosiy sovrinlar topshirildi. G'oliblardan biri Toshkent shahridan, ikkinchisi Namangan viloyatidan. Ularga tanlash huquqi berildi. Madriddagi Chempionlar Ligasining yakuniy o'yiniga yo'llanma yoki Spark avtomobilini olish. Oilasi bilan maslahatlashib, Vahobov Abduxofir avtomobil tanladi va shu yerning o'zida uni haydab ko'rdi. Spark mashinani yutib olishdi. Biz xursandmiz, oilaviy xursandmiz. Zor bolalarim YouTube maza qilib mana 2 yil yutinglar. Eslatib o'tamiz, teaser aksiyasi 31-may kuniga qadar davom etadi. Diqqatga sazovor bo'lgan jihat shundaki, aksiya doirasidagi yutuq imkoniyatlari cheklanmagan. Ya'ni bitta ishtirokchi bir nechta sovg'alar egasi ham bo'lishi mumkin.